Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, bizaga 50 lik suv pompa keldi. Mana 50 lik. Ishlangali ham 50 lik. Xo'p, xudo xolasa buni ochamiz. Bu aylanmay qo'ygan. Tortisham aylanmay qo'ygan. Xo'p, xudo xolasa shunaqa xizmatlarimiz bor. Shunaqa suv pompa, suv nasos, kilchetka, paployli nasos hammasini remont qilamiz. Faqat elektri bunaqani qilmaymiz. Elektri bunaqasini ammotkasini qilmaymiz. Xudo xolasa qolgan joylarni hammasini remont qilamiz, boshqa qilamiz. Qo'ldan kelgancha to'g'rilab beramiz. Olib kelaverasizlar, xudo xolasa. Manzilimiz Toshkent viloyat Piskent tumanida. Undan tashqari motobloklar, kichkina motorlar, yoqda generatorlar. Manbada ham mana generatorlar bor, remont qilamiz. Generator, suv nasos. Ammotka qilaman, o'rganaman, yo bo'lmasam o'rganganman, bilaman, ammotka qilish joy kerak, sharoit kerak degan bolalar bo'lsa, kelsin ammotkachi ana qilishlikka. Tok o'rashlarga. Bitta ammotkasini qilmaymiz. Qolgan nima fibra alishtirish, pachinni alishtirish, motorni qilish, chugun bo'lsa, alyumin bo'lsa, yorilgan bo'lsa, svarga qilish, benzin motor remont qilish, gazana gazilga dori sepadigan hammasini remont qilamiz, xudo xolasa. Yaxshi usta qidirganlarga jo'natib qo'yaverasizlar. Posilka qilib jo'nataverasizlar agar uzoqda bo'lsanglar. Like, podpisatsiya bosib qo'yinglar. Hop. Instagram, TikTok, YouTube, Telegram gruppalarimga obuna bo'lib qo'yinglar. Jamol usta deb yozsanglar chiqib keladi. Xudo xolasa shuni to'g'rilab beramiz qo'ldan kelgancha. Xo'p, keyin akalar ko'p to'qnashadigan, gaplashadigan ko'p unaqa narsam holatim bu. Aytib o'tib ketaman. Mana shu moy bekorga qo'yilmagan. Naklarga ko'rga hasaq qo'yib qo'yilgan mana. Xo'p, buni mana bilan aka-ukalar mana bitta rezba mana buni rezbasi hisoblanadi mana buni. Mashina lavugacha bu yog' keladi deb qo'ygan. Shu yog'i lavugacha yog'ini keltirib qo'yish kerak hamma bunga. Agar yog'inglar normalar suyulib ketsa, yog'inglar kamayib ketsa, mana o'chiradigani. Mana shu datchik. Yog'i ochganinglarda, rezbasini ochganinglarda ko'rasizlar, lavuga kelib turibdi bu hozir. Mana shu lavuga kelib turmasa, endi bu ushlab qolgan motor ushlab qolgan sababi yog'i tugagandan keyin yog' quyib tortib ko'rishgan baribir bo'lmagan. U bo'lmaydi, o'sha foydasi ushlab qolgandan keyin. Bular mana shu narsaga ishonishgan. Baribir polni cho'chamiz, yig'amiz, qilamiz hammasini xudo xolasa. Shunaqa gaplar akalar. Chochib ko'raylikchi nima bo'lar ekan. Chatun ketgan, val ketgan. Xo'p, xudo xolasa ochib oldik. Bitta chiziq tushgan ekan, ushlagan. Mana bu yerda ham bitta chiziq. Porshunlik mana shu ahvol. Qo'ldan kelgancha to'g'rilab beramiz, xudo xolasa. Gilzalarda ham ozgina chiziqlar bor. Egasidan so'raymiz, nima qilaylik deb. Nima desalar o'shan qilib beramiz, xudo xolasa. Joy-joyiga qo'yib, yig'ib, yurg'izib, xudo xolasa cho'tka qilib beramiz. Endi yog'i egasiga bog'liq. Egasi nima desa shu. Mana nima deydi? Osh qanaqa suzaylik deymiz. Yog'liroqmi, yog'sizroqmi, savuz kamroqmi yo ser savuzimi? Qanaqa egilarga shunaqa suzib beramiz, xudo xolasa. Ko'ramiz bu yerga. Xudo xolasa yurg'izib qo'ydik, yig'ib terib. Ko'rinadi mashdan qo'ysak. Mana xudo xolasa yurg'izib qo'ydik. Shunaqa xizmatda olib kelaverasizlar.
Qo'ldan kelgancha to'g'rilaveramiz. Bunaqasimi, nimasi bo'lsa, saralkalimi, benzinlimi, har qanaqasi remont qilamiz. Xudo xolasa qo'ldan keladi. Manzil Toshkent viloyati Piskent tumanida. Xo'p, xudo xolasa endi benzinlik, mototsiklniki, mana saralkali motoblokka o'tamiz. Xudo xolasa endi buni egasiga telefon qo'yamiz, to'g'rilab bo'ldi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like, podpisatsiya bosib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, tinch bo'linglar. Yaxshi usta qidirganlarga jo'natib qo'yinglar. Xudo xolasa posilka qilib jo'natsanglar bo'ladi bu yoqqa, men tarafga, Piskent tumani, Toshkent viloyati Piskentga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat hammaga, tinch bo'linglar hammaga. Xo'p, bizga suv pompa keldi, yangisi keldi. Xo'p, bu prokladkasi ketgan. Shuni endi hozir ochotdik. Babinasini alishtirish kerak. Babina prokladga ketgan. Lekin yangi. Ko'rinishi sostenasi toza, yaqinda olingan o'xshaydi. Shuni xudo xolasa to'g'rilab beramiz. Olib kelaverasizlar, manzil Toshkent viloyati Piskent tumanida 76likmi, 100likmi, 50likmi hammasini remont qilamiz. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha to'g'rilab beramiz. Undan tashqari unaqa skvajinning nasoslarini ham remont qilamiz. Bu hozir yarimi nasos tarafi, mana motor tarafi. Xo'p, bu motor tarafini ichidagi katushka ammotkalari bor, simlari. Ularni o'rayolmayman. Qolgan fibra alishtirish, kilchatka alishtirish, pachinni alishtirish, balobatdan hammasini qilib bera olaman. Tok sistemani o'rayman, shunaqa motor, dvigatel o'rayman deydigan bolalar bo'lsa, kelsin ishlashga. Mashinalar remont qilamiz, bolachalar mashinasini. Mana bunaqa posilka bo'lib kelgan saralkali nasoslar, motorlar, mana bu yerda ham benzinli motorlar bor. Bular ham hammasi posilka bo'lib kelgan. Bitta skvajinli nasos yana bitta ikkinchi yeriga yotdi. Buni qilamiz. Okeylashaverasizlar. Xudo xolasa. Manzilimiz Toshkent viloyati Piskent tumanida. Xo'p, shunaqa xizmatlarimiz bo'lsa, olib kelaverasizlar. Yaxshi usta qidirib yurganlarga jo'natib qo'yinglar videolarimizni. Instagram, Telegram, TikToklarda kanallarim, gruppalarim bor. Obuna bo'lib qo'yinglar. Buni endi ochamiz, to'g'rilaymiz, xudo xolasa. Keyin bizda reklama xizmati ham ochib qo'yganman akalar. YouTube, Instagram, TikTok, Telegramlarimda hammasiga qo'yaman. Reklama xizmati bor. Misol uchun men buni sotaman desanglar ham qo'yib berishim mumkin YouTube kanalimga, 4 ta kanalimga. Ani motorni sotaman, mashinachani sotaman, men motor sotaman. Yo unaqa generator sotaman. Yo unaqa sunazu sotaman deganlar bo'lsa, reklama qilib berishim mumkin. Kanallarimga qo'yib berishim mumkin. Shunaqa gaplar. Yaxshi usta qidirganlarga videoni posilka qilib jo'natib qo'yinglar. Поделиться qilib deydi, nima deydi, shunaqa qilib jo'natib qo'yinglar. Like, podpisatsiya bosib qo'yinglar o'zingizlar ham. Xudo xolasa buni ochib ko'ramiz endi. Nomerim ekran tagiga qo'yib qo'yaman, telefon qilib mazani so'raverasizlar. Bo'lmasa Telegramdan lokatsiya deb yozib qo'ysalar, lokatsiya tashlab beraveraman akalar. Ochamiz endi uni xudo xolasa.